Ishqiboz bo'lib, Zo'r bo'ldi, ha, aka. Zo'r bo'ldi. Misol, shuncha qo'yimiz turib plan qilindi, aka. 35 millionga naqd pul olasiz, aka. Ey, man aytganim olyapti, man aytib qo'y. Sen Yo'q, tushundim, aka, lekin bu qo'ylar, aka, 35 milliondan o'zimiz ham olaveramiz, to'g'risi gapda. Yo'q. Bu qo'ylar bittada tug'ib beradigan ancha pul o'tadi. Qo'sh, qo'sh, 500 ming qo'shib ber, bo'ldi. 35 bo'ladimi, aka? 500 ming, 1 milliondan bitsa aytaman, aka. Ey, voy. Ustoz, yaxshi-ku o'zi. Bering. Qo'ylarga nisbatan so'rilibdi, aka. Ey, mana bunday qara. Kattaligini qarang, aka. Просто Qo'y, aka, yo, yo'q. To'rtta qo'yilyapti-da, gaplashib turaman. To'rtta qo'yilyapti, to'rtta. Sifat, Ha. sifat, aka, sifat. To'rtta Bo'ldi, qo'yilyapti. aka, yana 500 ming qo'shib. Bo'ldi, 36 aka. Baraka, aka. Bo'ladimi, aka? Ey, voy, qanaqa bu arzon chakalaringiz qoladi, voy. Ey, aka, bu qo'ylar aytyapman, bittada tug'ib beramiz ham ancha pul ketadi. To'rtta mol boqyapman deysiz, qo'y emas, to'rtta mol boqyapman uyimda deysiz. Ko'rdingizmi, Abdul? Ha. Nima deysiz? Yoqda o'zimizga. Yo'q, aka, yaxshi ekan. Ana o'sha ham qapti. Aka, o'sha lavzlar bo'ldi. 38 ga o'tib beraman, aka, bo'ldi, aka. Yo'q. Ya, o'tib beraman, aka, bo'ldi, bo'lmaydi, aka. Sizga yo, gaplashib turaman. Sizga yo, men ham yo, men ham gaplashib turaman. O'shanga bo'lsa sotdim. Oh, Lavzimiz, aka. yo'q, o'shanga bo'lsa 8 ga bo'lsa, aka, qo'y, baraka, o'zim yetkazib tashlab beraman. O'sha yo'lkirasiga ham qo'shib beraman. O'zim qo'shib anaqa qilib yo'lkirasini qo'shib 8 ga tashlab beraman. Nima qilib kelsam qo'y. Bo'ldi, bo'ldi. Xursandchilik, aka. Xursandchilik bilan siz ong barakasini bo'ldi. Bo'ldi, 37 yarim bo'ldi, aka. Yo'q. Aka, yo'rkanasi uzun qilaman, bo'ldi. 7 kilo, aka, bo'ldi. Umuman yo'rkanasi uzun qilaman, 37 yarim Aka, beraman, aka. Cho'ntagingizda 38 million menga pul chiqarib bering, Ha, aka, bo'ldi, baraka, Yo'q, bo'ldi, aka. aka. O'sha 37 yarim. Bo'ldi. Aka, pul beraman. Bo'ldi. Yo'q, aka, siqib olmay ketaveraman, aka. Yo'q, Yo'q, aka, yo'q. eshit emas. Mayli, aka, mana gap so'zi yo'q, mana jigarlar yaqinlar kelib turadigan bo'ldi, mana shu klient xolos, aka. Bo'ldi. Rostdan biz mana internet qo'yarsizmiz, obunachi boshqasi Ha, kelsa ham, bor, aka, xudo xohlasa telefon olib turishimiz, aka. Narxni qo'yib bexijolat qilib Aka, beriladi. bo'ldi, xudo xohlasa. Bo'ladimi, aka? Aka, bu 38 millionga qo'yingiz uyingizga yetib boradi. Uyda pulni sanab berasiz. O'sha uyda pul sanab mayli, aka. Sotib Bo'ladimi, aka? 38 Yo'q, 300 ming, 300 ming. Yo'q, aka, dangali gap gapirayman. 100 ming so'm ham sig'maydi. Nima? 38 ming. 100 ming o'tib berasiz. Yo'q, qilamiz, Alloh. 100 ming olmaydi, aka. Ne, aka? Yo'q, yo'q, Biz bitta gaplashtiramiz, qilamiz, gaplashtiramiz. yo'q, Men aka, qilib beraman, pastga tushasiz. Aka, o'zimizda qilamiz, 100 ming so'm qilamiz. Baraka. Yo'q, olmayman, aka, yo'q, olmayman. Uyaling. Yo'q, Arzonchiligingiz qayda aka, bo'ladi? 100 so'm saqlab beraman, bo'ldi, yurdi. Yo'q, gaplashtiram. 100 so'mni men o'zim abid qilib beraman, siz baribir tekis qilib beraman. Aka, o'zimizda odam qarab turibdi-da, o'zi turibdi. Yo'q, odam qarab Gaplashtiramiz. Ha. Aka, odam qarab turibdi. Jon, 100 ming o'tib bermasang, shuncha lavzga bo'lmaydi, aka. Yo'q, siz xoddimda, men aşağıda siz xoddim yutasiz. Sotdim sizga, yo'q. Sotdim sizga. Aka, yo'q, olmayman, yo'q, olmayman, aka. Yo'q, aytdim sizga. Rostdan 100 ming, yo'q, chunki nimaga Yo'q, denga aka polarlik 100 ming. Aka, o'shanga aytyapman sizga, agar hozirgilar keldi, aka, 40 million, 40 million o'ziga ham bitadi. Lekin obunachilarga eshitib qo'ying, obunachilarga eshitib Gaplashib, ha. qo'ying. Obunachilarga ozon chaka deb qo'ymani. Yo'q, aka, yo'q, 100 ming o'tib bermasang bo'lmaydi, aka. Yo'q, aka. 50 ming o'tib berasan. Yo'q, yo'q, yo'q. 50 ming o'tasan. Sig'maydi. Yomon ekan bular, voy.